Yaratganga behisob shukr, alhamdulillah. Go'zal edi qarang. Ana yo'llar tozalab qo'yishgan, ko'ryapsan bularni. Maxsus mashina bor, kichkina. Mashina anaqa qor tozalaydigan. Odamlar oyog'iga kirmasin deb saharlabdan tozalashgan. Ko'cha supuruvchi yoshi ulug' ayollar supurishyapti ham ana nimalar domlarda. Oyoqlar teyin tozalaydigan ayollarimiz bor, hammasi yoshi ulug' tozalashyapti. Borligini bilmaganman. Tozalayaptilar, ko'ryapti orqalarini olyapti. Borligini bilmasdan taksiga chiqqanman. Kumapsizmi onni? Turg'asayo. Boriga shukr, shular yoshida biz ham shunaqa o'zimiz oyoqlarimiz bilan qo'llarimizni ham mehnat qilib ishlaymiz bizniki. Undan keyin tozalagandan keyin yana qor yoqqanda mana tozalaganman o'ng tomondagisman. Bu yoqda hozir holi kurakda olib ketibdilar, baraka topsinlar ilohim. Yetkazgan ne'matlaringga shukr Allohim. Yetkazgan ne'matlaringga yer yuzi tinch bo'lsin. O'zingni karaming keng yaratgan egam. Nima so'rasak berding, hammaga bergan Allohim. Qancha so'rasak ham sen minnat qilmaysan yaratgan egam. Barcha yurtdoshlarimizga yer yuzida bandayman degan insonlaringda Alloh ko'ngilni xotirjamligini, ruhiy xotirjamligini bergan Allohim, qalb xotirjamligini bergan. Bevaqt o'limingdan saqlagin. Allohim Toshkentda bir karzinkada yosh qizchamiz go'dekkina beg'uborgina go'dekkina o'tibdilar. Allohim joylarini jannatdan qilgin. Bevaqt ketgan. Bilmaganda go'dekkina bilmagan. Xursand bo'lib turgan joyidan bilmay qolganda Allohim onalarini, otalarini o'zing kechirgin. Sababchi bo'lganlarni ham o'zing kechirgin, o'zing gunohlarimizni kechirgin yaratgan egam. Bergan ne'matlaringga behisob shukr. Bergan ne'matlaringga behisob shukr. Allohim